Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Sog'om o'slamay shu yurt turgan Cobalt avtomobili sotiladi. Primo egedayni uyda turgan mashina 2024-yil ekan. Mashinamiz shos probkali, nomer olinmagan. Salondan chiqib kelib turgan bo'lsa, shuni turib beraymi? Primo ina egedan. Manzil Qoraqalpog'iston Respublikasi 4 tumani o'zida. Yana 46 kilometr yurib turibdi. O'zini yurgani saloni izi ketmaydi mashina. Salonda olgandan keyin hech qanday o'zgartirish etilmagan. Shu joyda turibdi, qo'zg'almay. Hamma narsasi radmoy. Shuning mashinalarni hammaga nasib etsin. Qarab yurgan yurtdoshlarimiz bor odamlar bemalol shu videoni tashlab qo'ysanglar bo'ladi. Hammani ko'rib, tekshirib olaverasizlar, xudo xolosa. Narxi 150 million so'm aytilib turibdi. Salgina kelishlardan yeri bor. Ko'p qaytilmaydi. Hozir qaytib beriladi endi. Xayrna. Ekran telefonim bilan kim aqsiz bo'lsa bemalol bog'lanaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar. Keyingi videolarda görüşene tez yo'qmanlar rozi bo'linglar.